Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Hozirgi videoda hozir mana mashinani tepasiga, korxona tepasiga chiqishni o'rgatib o'taman. Navki chiqsanglar, qaranglar, o'z bo'yi yetmaydi-yu, lekin bitta stena qo'ysa yetadi. Stenani sekin qo'yib, sekin chiqib olsanglar bo'ladi. Bu yerdan xohlagan ishlarni ko'rasizlar. Chiqib qolishinglar tushaverasizlar mana. Sekin chiqasizlar, keyin bu yerdan yonga sakraysizlar. Stenani ustiga chiqib turib, hoppa mana. Ko'rasizlar, chiqib oldim bu yerdan. Ko'rinadi hamma yoq. Zonani o'rtasida qilsanglar bo'ladi, zona chetida emas. Ikkinchisi mana bu ana dumalog' joyida bo'ladi. Hozir ko'rasizlar. Mana sakrasanglar, avtomatik sakrab chiqsanglar, tepaga chiqadi. Bu yoq chetida o'tirsanglar, dushmanni kelganda otishinglar mumkin. Mana bu yerda o'tirib olsanglar bo'ladi. Bu yerga mina qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu eshikning tepasiga mina qo'ysanglar, eng zo'ri mina qo'yish ham eshikning tepasiga.